Keling, assalomu alaykum. İsminiz? Siyobuddinova Zilola. Necha yoshsiz? 32 yoshdaman. Nima bezovta qilardi sizni? Manda 2022 yildan beri onkologik rak saraton kasalligi bor edi. Men Istanbul shahrida operatsiya qilgizdirdim. Istanbul shahrida. Qayerda? Istanbul o'zida bo'lgan xastaman. Rak qaysi organda? Bachada unda. Eshityapsiz, chunki bugun juda ko'pchilik ayollarimizni aynan shu xastalik tufayli onkologiya eshigida qolib ketdik do'stlar. Menga bu kasallik bilan 2022 yildan beri davolanib kelyapdim. Men operatsiya darajasigacha yetib keldim. Lekin operatsiyada 50-50 javob berishdi. Hayotini saqlab qola olamiz, qola olmaymiz. Operatsiyadan chiqdim. Menga metastaz berganligi uchun Turkiyadagi doktorlarim O'zbekistonga javob berishdi. O'zbekiston kelsin, oilasini ko'rsin, chunki bu qiz saqlab qola olmaymiz dedi. Men O'zbekistonga keldim. 2023 yilning 24 fevralda kelganman. 3 martda Respublikanskiy onkologiyaga keldim. Onkologiyada davolanishni boshladim. Ilk menga bergan nimalari, muolajalari kimyoterapiya, radioterapiya. Men unda og'irlashishni boshladim. Oyoqqa tura olmaydigan holatda 63 kilo vazndan 38 kilo vaznga tushib qoldim. Men bansada yotganimda bitta bemor menga o'xshagan bemor menga shu dorini tavsiya qildi, ichib ko'r qizim dedi. Hali yozsan dedi, bolalaring uchun yashashing kerak dedi. Men xolani nimasi bilan bu doriga zakaz berdim. Men birinchi o'rinda Alloh dedim, tavakkal qilaman dedim. Bu dorini oldim. 23 martda bu dori qo'limga kelib tegdi. Men 17 mart kuni o'zimni tomografiya qilgizdirdim. Menda rak kasalligini 4-chi bosqich edi. D bosqichida ketyapti dedim. Men uni tomografiya qilgizdirdim. Tomografiyada yo'g'on ichaydi, CD qopida bu qizni hayotini saqlab qola olmaymiz. Ota-onasini chaqiringlar, olib ketinglar, o'zini nimasini ko'rursin. Bu qizni hayoti bir oylik muddatli hayoti qoldi deshti. Men u dorini ichishni boshladim. Allohdan so'radim, lekin radioterapiyani ham, kimyoterapiyani ham to'xtatmadim. Davom etdim, u dori bilan ichdim, kurashdim. Bu dorini bir hafta ichgandan keyin yeyishni boshladim, ovqatlanishni boshladim, organizm kuchga to'lishni boshladi. Men nasilkada toshib nurga olib kirayotgan odamlar oyog'im bilan yurib bu nurda kimyoterapiyani olishni boshladi. Mana hozirgi kunda bir oylik menda natija. Men u natijadan mamnunman. Men u bir oy oldin tushgan raqamda tomografiyamda, keyingi tomografiyam solishtirdim. Menda doktorlar aytayaptiki, bu natija bo'lishi mumkin emas. Sen nima ichdingki bu natijaga erishding? Biz bergan kimyoterapiyami, radioterapiyami? Doktorlarim aytayapti, yo'q. Yo'g'on ichaydigi ham, CD qopi degi ham, nima degi ham yo'q bo'lgan. Bu qanaqa qilib bu natijaga erishding? Men bu dorini doktorlarimdan so'ram ichdim. Lekin hozirgi kunda men doktorlarim ham, men butun onkologiya kasalligi bo'yicha bu narsadan qiyinchilik ko'rayotgan bemorlarga tavsiya qilaman. Hattoki buni mablag'i yetmagan insonlarga olib beraman dedim. Chunki o'zimdan kelib chiqqan, menga o'xshagan bemorlar yotib, bolasini, nimasini osmonga qarab o'lishini kutayotgan insonlar uchun tavsiya qilaman. Bu dorini ichdim, men haqiqatdan ham natija ko'rdim. Hozirgi kunda na menda yo'g'on ichaydi, na CD qopida, na metastaz, na boshqa narsa bor. 100% natija ko'rdim bir oy ichida. Ha, qarsanglar, do'stlar. Men 32 yoshdaman. İnşallah 100 yoshga kirishni xohlayman. Menga bu dorini tavsiya qilgan Nargiza opam borlar. Mingdan ming minnatdorman. Bolalarim uchun Alloh qaytardi. Har kimni Alloh qaytarsin. Men Turkiya shahrida 10 yil ishlab, 10 yilda bolalarim uchun yashamayman, o'ldim degan natijada kelgan edim. Istanbuldagilar ham ko'rsin, men oyoqdaman. Xudo xolisi, inshaalloh 15 yilga biletim bor. Men Istanbul onkologiyasiga bor, Sema xonimga bor, men hali ham oyoqdaligimni, hayotda yashayotganligimni, bolalarim uchun yashashim kerakligini men bu dorini tavsiya qilaman. Kimki bu kasallikda yotgan bo'lsa, hamma uchun tavsiya qilaman. Hech kimi onasi, farzandlari bu kasallik bilan bu yotgan insonlarni ko'ziga mung'ashini xohlamayman. Hatto butun respublika onkologiyasi ko'rsin. Meni o'ladi deb uyga javob bergan insonlar ko'rsin. Men hayotda men yashayapman. Hozirgi kunda 55 kilodaman. Oyoqqa turdim. Eng birinchi bor rahmat aytaman. Nargiza opa, har doim bolalaringizni rohatini ko'ring. Sizda qiyin insonlar ko'paysin. Men bu dori bilan nima bo'lib chegaralanib qolmadim. Nargiza opa menga har kuni dars berdilar. Hayotga qaytishimga, bolalarimga talpinishimga, onamga dars berdi. Hozirgi kunda ona Nargiza opamdan mingdan ming rahmat aytaman. Nargiza opa, bolalaringizni rohatini ko'ring. Sizda qiyin insonlar ko'paysin. Hamisha davringizda sizda qiyin insonlar bo'lsin. Hammaga yordam berisin. Hech qachon yengilib qolmanglar. Bu narsada yengilmanglar. Harakat qilinglar, sizlar ham davo topasizlar. Hammaga tavsiya qilaman bu dorini.